Hamaga salom do'stlar, bugun sizga ajoyib bir haytek uslubida qurilgan uyimizni taqdim etaman. Manzillari Toshkent shahri, Mirzo Ulug'bek tumani, 2-tinda joylashgan. Mana shu ko'rib turgan hovlimizda sotilmoqda. Yer maydoni 2-6 sotik, xonalar 5-ta, 4-ta sanuzel, 1-ta basen, 1-ta saunamiz bor, oshxonasi, hamma narsa shunday patkuch holatda sotilmoqda. Albatta videoga like bosing, kommentariyga o'z fikringiz qoldiring. Ekranda ko'rib turgan telefonga murojaat qilsangiz, ushbu xonadonni ko'rib, yoqsa egasiga aylanishingiz mumkin bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting. Albatta like bosish esdan chiqmasin. Bismillahirrohmanirrohim. Xonalarni juda ham chiroyli tarzda remont qilingan. Bu ya'ni 100% lik haytek uchastkamiz. Mana pollarni ko'rib turibmiz, devorlari, patologlari hammasi ajoyib tarzda qilingan. Dekorativ uslublar ko'rishingiz mumkin. Panoramali oynalar avtomashina qo'ydigan joyimizda bemalol ko'rinib turadi. Oshxona. Mana oshxonamizni. Oshxona, katelni xonamizni. Dukondun katelni ikkita qo'yilgan. Boiler, u tashqaridagi kichkina basseynimiz bor. Sauna ham bor, albatta videoni oxirigacha ko'rib boring. Mana tashqaridagi kichkina basseyn. O'ng tomonda sauna, ya'ni hammomimiz o'rnatilgan. Zal bilan xol bitta qilingan bu yerda, ya'ni haytek uslubida kengaytirilgan. Bu yerda birinchi qavatdagi yagona yotoqxonamiz общий санузел, душевой кабина, hamma narsa ushbu joyda joylashgan. Endi yuqori qavatga ko'tarilib boramiz. Uyimizdan bahosi 410 ming dollar. Arzisi like bo'lsa, kommentariy o'z fikringizni qoldirasiz. Bu koridor, chap qo'limizda ikkita xona, to'g'rida sanuzel, o'ng qo'limizda asosiy ota-onalar yotoqxonasi bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. O'zini garderob shkaflari ustroyni qilingan. Katta ko'zli oyna romlar o'rnatib qo'yilgan. Bu ikkinchi bolalar xonasi. Bu yerda ham bir xil oynalarimizni garderobli shkaflarda ustroyni qilingan. Patologlar ko'rishsa mumkin, atichenta qilingan. Общий санузел. Mana ko'rishingiz mumkin. Kafillari xonasi zo'r qilingan, zo'r ustida ishlagan. Albatta videoni oxirigacha ko'rib fikringizni qoldirasiz. Bu ota-onalar yotoqxonasi. Harakat qilaman men har bir detalni ko'rsatishga. Bilmaganingiz o'zingizga kommentariy yozasizlar. Bu yerda dush kabina, vanna, unitaz qo'l yuvish uchun unvallar qo'yilgan, juda ham zo'r yechim qilingan. Trivadnom deydi-yu. Bu yerda esa garderobli xonamiz. Vabshe zo'r qilingan. Bemalol ekranda ko'rgan nomerni tortinmasiz telefon qiling va albatta shu xonadonning egasiga aylaning. Toshkentning eng zo'r nuqtasi bu Mirzo Ulug'bekning Nikitinasi bo'ladi. Esingizdan chiqarmanglar. Toshkent shahrining eng zo'r nuqtasi, ya'ni elitni mahallalardan biri bu albatta Nikitina hisoblanadi. Nima deydi? Qo'ldan boy bermay, albatta bunaqangi uylarni ko'pchilik juda ham ko'p muddat kutadi. Tayyorgina shunday qilib patkuch uyimizni sotib olishingiz mumkin. Yer maydoni 2-6 sotik. Xonalar soni 5-ta. Albatta zo'r uyimiz, absolyutno idealni qurilgan. Narxi 410 ming dollar. Albatta ekranda ko'rib turgan nomerga telefon qiling va ushbu xonadonni egasiga aylaning. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishuvchi xayrli do'stlar.